Kesib o'tdi, men to'g'rimi, men aybdormasman degan ma'no fikrda yurolmayman. Dunyoda yosh bola hali yo'l harakatini nima qilmaydi, ko'nikmasi yo'q. Ulguraman deydi, yo'lishda kesib o'tadi, o'zi ham bilmay qolib. Haydovchiga nisbatan chora ko'rmaydi. Hamma biladi. Mana shu стоянка turgan odam ikkinchi qator qo'ygandan keyin bola protokol rasmiylashtiradi. To'g'rimi? Ko'chaga chiqqandan keyin piyodaga yo'l bermay o'tib ketadigan bo'lsalar ham urib ketasizlar, tan jarohat yetkazasizlar. O'zlaringga qiyin. Mana Kaketdagi avtohalokat boshqani 2013-yildagi bo'ldi. Yurmasin, bo'lmasin. Sariosiyo uzundan Termiz shahriga, markazga qatnaydigan avtomobil juda ko'p. Haydovchilar bir-birini hurmat qilsin. Piyodaga yo'l bersin. Yo'l berishga amal qilsin. Kim uch kun bo'lgan shu mashinaga. Tezlik oqillab turdi. 130, 140 tezlikda Zandibi mahallasi ko'chasida yo'l transport sodir etildi. Fuqarolari, haydovchilari, ichidagi yo'lovchilari va kasalxonada yotdi hammasi. O'shuning uchun tezlikka amal qiling. Belgilarga amal qiling. Piyodaga yo'l bering. Fuqarolarga yo'l bering, eng asosiysi. O'zlaringiz ehtiyot bo'lsin.